So'nggi xabarlar. Kecha 24-oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda oliy ta'lim muassasalari talabalari 25-oktyabrdan 3 haftalik ta'tilga chiqish haqida xabarlar tarqaldi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi mazkur xabarga munosabat bildirib, u haqiqatga to'g'ri kelmasligini ma'lum qildi. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi axborot xizmati ushbu xabar hech qanday asosga ega emasligini ma'lum qilib, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini yolg'on va asossiz xabarlarga ishonmaslikka chaqirdi, deyiladi xabarda. Xorazm viloyati bojxona boshqarmasi tezkor tuzilmalari va viloyat davlat xavfsizligi xizmat xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda noyob metallarning noqonuniy aylanmasiga chek qo'yildi. Urganch shahrida avvaldan kuzatuvga olingan shaxs og'irligi 1.122 kg tashkil qiluvchi bir dona platina quymasi va salkam 514 gram og'irlikdagi zaharli smob moddasini sotishga uringan vaqtda ushlab qolingan. Aniqlanishicha u platina quymasini 30 ming dollarga, smobni har bir gramini 1000 dollardan hisoblab, jami 500 ming dollarga sotmoqchi bo'lgan. Qayd etilishicha, qonunbuzar shaxsdan belgilangan tartibda olib qo'yilgan noyob metallarning umumiy qiymati 1 milliard 128 510 ming so'mni tashkil etgan. Hozirda holat yuzasidan bojxona organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Bugun 25-oktyabr kuni Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevni 24-oktyabr kuni o'tkazilgan saylovda ishonchli g'alabaga erishgani bilan tabrikladi. Bu haqda Kreml matbuot xizmati xabar berdi. Suhbat chog'ida ular O'zbekiston-Rossiya strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini har tomonlama rivojlantirish niyatini bildirdi.